Assalomu alaykum. Ma'lum sabablarga ko'ra o'tgan tur sarf hisobini efirga uzata olmadik. Ammo bu turda bo'lib o'tgan voqealar qolgan barcha ishni chetga surishga majbur qildi. Superliganing 11-chi turini sarf hisob qiladigan vaqt keldi. Superliga 11-chi turini intrigaga boy Buxorodagi bahs ochib berdi. Ulug'bek Baqoyev sobiq jamoasi Sug'diyonani qabul qildi va 2-0 hisobida mag'lubiyatga uchradi. Bellashuvni kutilganidek mezbonlar ancha faol boshladi. 12-chi daqiqada Jamoliddin Ubaydullayev to'pni jarima maydoni ichiga uzatdi. Milan Mitrovic otilib chiqib, uni mushlari bilan urib yubordi. Keyinchalik himoyachi to'pni uzoqlashtirdi. 18-chi daqiqada Buxoro futbolchilari hisobni ochdi, ammo gol muallifi Oleksandr Kasyan yaqqol o'yindan tashqari holatda qolib ketgandi. 8-chi daqiqa, yana o'sha Kasyan. Bu safar Oleksandr qulay imkoniyatni ko'kka sovurdi. Baqoyev shogirdlari tezkor qarshi hujumga chiqib bordi. Jo'rayev jamoadoshi Kasyanni darvozabon bilan birga-bir vaziyatga chiqardi, ammo hujumchi noaniq zarba yo'lladi. Ikkinchi taymni ham mezbonlar yaxshi boshladi, lekin golni Sug'diyona urib ketdi. 58-chi daqiqada Andreyev to'pni havolatib jarima maydoni ichiga uzatdi. Qahramonov raqibdan chaqqonroq chiqib, to'pni Zlatan uslubida darvozaga joylab qo'ydi. 1-0. O'tkazib yuborilgan goldan keyin ko'hna shaharliklar bor e'tiborini hujumga qaratdi. Ba'zida futbolchilar yakuniy zarba berishda adashgan bo'lsa, ayrim vaziyatlarda raqib himoyachilari ishonchli o'ynadi. 85-chi daqiqada Buxoro tarkibidagi eng faol futbolchi Humoyun Mirzo Iminov jarima maydoni yaqinida to'pni oldirib qo'ydi. Zaymovich esa to'pni darvozabonning bo'yidan oshirib gol urdi. Ushbu vaziyatda bosniyalik legioner Kasyandan mahoratliroq ekanini isbotladi. Aynan u raqib foydalana olmagan vaziyatdan gol kiritdi. Mana shunday vaziyatlarda legioner bilan legionerning farqi sezilib qoladi. Superliga 11-chi turdan o'rin olgan ikkinchi bahsda Surxon Metallurgni qabul qildi va minimal hisobda g'alaba qozondi. Uchar turponlar uchta davom etadi. İlk daqiqalardan Surxon maydonda ustunlikni o'z qo'liga oldi. 4-chi daqiqada burchak zarbasidan so'ng termizliklar qulay imkoniyatga ega bo'ldi, biroq kuchli zarba yo'liga Metallurg futbolchilari to'g'anoq bo'ldi va ular hisob ochilishiga yo'l qo'ymadi. 11-chi daqiqada esa o'yinda keskin burilish yuzaga keldi. Ergash Ismoilov Surxon vakiliga nisbatan o'ta qo'pol harakat qildi va oyoqning himoyalanmagan qismiga kuchli zarba berdi. Hakam dastlab sariq kartochka bergandi, ammo Varda holatni yanada yaxshiroq kuzatgach, kartochkaning rangini qizilga almashtirdi. 24-chi daqiqada hakam yana Varga murojaat etdi. Bu safar Surxon futbolchisi Kamron Saidazimov katta sahnaga chiqdi. U oyoqlarini raqibning boshiga keskin tarzda ko'targani ma'lum bo'lgach, hakam uchrashuvda ikkinchi bor qizil kartochka ko'rsatishga majbur bo'ldi. 10 kishi bo'lib qolgan jamoalar imkoniyatlar borasida tengma-teng ko'rinayotgandi. 35-chi daqiqada Nimeyning goli hammasini tubdan o'zgartirib yubordi. Silvanus Metallurg himoyachilarining markazdagi xatosidan unumli foydalanib, termizliklarning hisobda oldinga o'tib olishiga sababchi bo'ldi. Birinchi taym yakuniga qadar bekobotliklar muvozanatni tiklashga urinib ko'rdi, biroq vaziyat ha deganda ularning foydasiga hal bo'lavermadi. Madanchilar hujumda omadini sinashda davom etdi. Termiz klubi vakillari esa qarshi hujumlardan gol urishni maqsad qildi. Shunga qaramay, 45 daqiqalikda aytarli vaziyat yuzaga kelmadi. Shu tariqa Surxon ushbu g'alabasi orqali yuqori o'rinlar uchun kurashni saqlab qoldi. Metallurg esa pastga sho'ng'ishda davom etadi. Navbatdagi bahs Yaponiyada bo'lib o'tdi. Unda mezbon Turan jamoasi Omaliqning OKMK jamoasini qabul qildi. Favorit hisoblangan OKMK jamoasi vodiydan bir ochko bilan qaytishga majbur bo'ldi. Qosimov shogirdlari kutilganidek ketma-ket hujumlar bilan o'yinni boshladi. Tulporlar mazkur uchrashuvda Mirjalol akaning ta'biri bilan aytganda, darvoza oldiga avtobus qo'yib himoyaga yotib oldi. 23-chi daqiqada Xurshid G'iyosovning kuchli va aniq zarbasini Yaponliklar posboni Rahimbek Davronov qaytardi. 38-chi daqiqa Turon gol urish imkoniga ega bo'ldi, biroq Shohnazar Norbekov qulay vaziyatda tez qaror chiqara olmagani uchun vaziyatni boy berdi. Birinchi taym so'ngiga qadar olmaliqliklar bir necha bor raqib darvozasini nishonga oldi, ammo to'p birinchi taymda darvozalarga kirmadi. 54-chi daqiqada Sanjar Tursunov baribir mezbonlar postiga yo'l topdi. G'iyosovning zargarona uzatmasidan so'ng aqlli zarbasi bilan to'pni darvozaning uzoq burchagiga kiritdi. 72-chi daqiqada bahsli vaziyat yuzaga keldi. To'p OKMK darvozasi tomon kirib ketayotgan bir paytda Dilshod Ahmadaliyev qahramonlik ko'rsatishga urindi va qaysidir ma'noda buni epladi ham. Ammo keyin hakam vaziyatni VAR orqali tomosha qilgach, Ahmadaliyev to'pni qo'li bilan to'xtatib qolgani namoyon bo'ldi. Yaqqol gol yo'qqa chiqarilgani uchun Dilshod qizil kartochkaga loyiq ko'rildi va konchilar darvozasi tomon penalti belgilandi. 11 metrlik nuqta qarshisiga kelgan Xurshid Muxtorov xatoga yo'l qo'ymadi va oradagi farqni yo'qqa chiqardi.
1-1. Shundan so'ng Okemke bor e'tiborini hujumga qaratdi, ammo endi Qosimov jamoasida vaqt kam qolgandi. Shu tariqa Turon o'z maydonida kuchli raqibdan ochko tortib olishga muvaffaq bo'ldi. Yangi bosh murabbiy Denis Bushuyevning taktikasi bu o'yinda o'zini oqladi. Bir necha kun ichida avtobus taktikasi hamon o'zini oqlayotganini Mourinho, Dean Smith va Bushuyev ko'rsatib berdi. Superliganing ikki quvnoq jamoasi Olimpik va Neftchi Toshkentda jar maydonida to'qnash keldi. Shiddatli o'tishi kutilgan mazkur bahs 0-0 hisobidagi nursiz durang bilan yakunlandi. Uchrashuvning ilk daqiqalari mezbonlar ustunligi ostida o'tdi. Olimpiyachilar Vladimir Nazarov darvozasi oldida bir necha xavfli vaziyatlarni yuzaga keltirdi, ammo gol urishga kelganda gohida Neftchi vakillari yaxshi harakat qilgan bo'lsa, gohida poytaxtliklar imkoniyatlardan unumli foydalana olmadi. Toma Tabatadzening yerlatib bergan zarbasi Abdunabiyev qo'riqlayotgan darvoza ustunining yonginasidan o'tib ketdi. Bo'lim so'ngida G'ulom Haydar G'ulomov uzoq masofadan o'z omadini sinab ko'rdi, biroq bu safar ham zarbaga aniqlik yetishmadi. Shu tariqa birinchi taymdan so'ng jamoalar tanaffusga 0-0 hisobidagi natija bilan yo'l oldi. Neftchi vakili Muhsin Ubaydullayev raqibi Ruslan Jiyanovning yuziga zarba berib yubordi. Shu bois hakam vaziyat qizilga tortish-tortmasligini ko'rib chiqishga majbur bo'ldi. Holatni qayta-qayta o'rgangach, Tantashi farg'onaliklar futbolchisiga sariq kartochka ko'rsatishga qaror qildi. 58-daqiqa Mirzohid G'ofurov G'ulomovning ajoyib uzatmasidan so'ng gol urish imkoniga ega bo'ldi, ammo uning zarbasiga Olimpik posboni ko'ksini qalqon qildi. 84-daqiqada Neftchi vakillari bir hujumning o'zida darvoza to'sin va ustunni nishonga oldi. Dastlab Nurullo To'xtasinovning zarbasiga ozgina aniqlik yetishmadi. Qaytgan to'pga ega chiqqan Ubaydullayev ustunni nishonga oldi. Shu bilan qiziqarli kechgan o'yin nursiz durang bilan yakunlandi. Neftchi chempionlik yo'lidagi muhim ochkolarni boy berdi. Olimpiyachilar esa Robin Good kabi grantlarni talashda davom etadi. Andijon atrofida turli xil gap-so'zlar yuribdi. Moliyaviy qiyinchiliklar ushbu jamoa bilan birinchi marta sodir bo'lmayapti. Umid qilamizki, hammasi tez orada bartaraf etiladi va jamoa o'z muxlislari qarshisida o'ynaydi. Hozircha esa natijalar yomon emas. Bu turda Hamyakov shogirdlari Farg'onada Qizilqumni qabul qildi va 2-0 hisobida g'alaba qozondi. Aytgancha, Rubin Xebay yana o'z nomini tabloga yozdirib qo'ydi. Qizilqumda esa murabbiy o'zgardi, ammo natijalar esa o'sha. O'yin jamoalarning ketma-ket hujumlari ostida boshlandi. Bahsdagi ilk xavfli vaziyat 17-daqiqada sodir bo'ldi. Kenjaboyev jarima maydonichiga kirib borib, zarba yo'lladi. Himoyachilarga tegib qaytgan to'pni Rahmatullayev darvozaga tepdi. Litovka o'z o'rnida. Birinchi bo'limda Istiqlol o'yingohiga yig'ilgan muxlislar gol ko'rmadi. Ikkinchi taym boshida Qizilqum hisobni ochishga juda yaqin keldi. Bauma pressing evaziga raqibni xato qilishga majbur qildi. Vaziyat zarbagacha yetib bordi. Andijon posboni yana jamoadoshlari joniga oro kirdi. Oradan 3 daqiqa o'tib, Javohir Ilyosov katta sahnaga chiqdi. Farhod Sohibjonovning juda yaqin masofadan tepgan to'pini navoiyliklar posboni qaytardi. Ushbu vaziyatda himoyachilar Farhodni ko'zdan qochirgandi. 58-daqiqada burgutlar o'z uslubida gol kiritdi. Toirovning standartdan uzatgan to'pini Alijonov bosh bilan darvozaga joylab qo'ydi. 1-0. Ilyosov va himoyachilar kuzatuvchi rolida. 63-daqiqada Navoiy jamoasi hisobni tenglashtirdi. Sanoyevning pasidan keyin Bauma gol kiritdi. Varni eshitgan Rustam Choriyev golni inobatga olmadi. Viktor to'pni qabul qilishda o'yindan tashqari holatda qolib ketgandi. Bunga qo'shib berilgan daqiqalarda hisob ishonchli ko'rinish oldi. Murodbek Rahmatov jarima maydoni ichida Nodari Kaftaradzeni yiqitdi. Bosh referi o'ylanib o'tirmay 11 metrlik jarima zarbasi belgiladi. Nuqtaga yaqinlashgan Xebay darvozabonga hech qanday imkoniyat qoldirmadi. Bu Rubin uchun Superligadagi 6-chi gol hisoblanadi. U to'puralar poygasida paxtakor yulduzi Dragan Cherandan keyin 2-chi o'rinda bormoqda. Turning markaziy uchrashuvi Toshkentda kechdi. Mavsum startini ajoyib boshlagan Bunyodkor chempionlik uchun asosiy da'vogarlardan biri Navbahorni qabul qildi. Bu o'yingacha Qaldirg'ochlar hali o'z maydonida Namangan jamoasiga yutqizmagan edi. Ammo kecha bir so'z bilan aytganda Qaldirg'ochlarning qanotini qayirishdi. Bellashuv mehmonlarning kutilmagan shtumi bilan boshlandi. 14-daqiqada hisob ochildi. Bungacha ham Nochirlar golga tortargan yetarlicha imkoniyat yaratishgandi. Oston Urunov jarima maydoniga osonlikcha kirib borib, Boldaboyevga pas berdi. Jamshidning birinchi zarbasini himoyachi qaytardi. Keyinchalik uning o'zi bosh bilan darvozani ishg'ol qildi. Himoyachilar va darvozabon bu yerda nima bo'lganini sezmay ham qoldi.
go'yoki muzlab qolgandik. Ikkinchi gol ham muxlislarni uzoq kuttirmadi. Burchak zarbasidan keyin golban oradagi farqni yana bittaga oshirdi. Mezbonlar himoyachisi Avazbek O'lmasaliyev Igorni qo'riqlay olmadi. 22 daqiqada hisob yiriklashdi. Oston topni Yo'ldoshevga qoldirdi. Ibrohimning havolatib yo'llagan uzatmasini Abror Ismoilov golga aylantirdi. 3-0. Va bu hali hammasi emasdi. Bunyodkor himoyasi o'sha kuni umuman o'ziga o'xshamadi. Oradan 5 daqiqa o'tib, Oston Urunov ham ismini tabloga yozdirib qo'ydi. Iste'dodli futbolchi raqib mudofasini parcha-parcha qilib tashladi. Oston 36 daqiqada dubl qayd etdi. Lochinlar vingeri zaxiradan o'yinga qo'shilgan Jasur Yoqubovni ortda qoldirib, ohista zarba bilan Sultonov qo'riqlayotgan darvozani bor ishg'ol etdi. Murod Otajonov va Hikmat Hoshimov tandemi o'zgarishlar orqali himoyadagi kemtikni qanchalik yopishga harakat qilmasin, hech nima o'xshamadi. Bunyodkor uchun juda og'ir o'tgan 45 daqiqalik 0-5 hisobidagi mag'lubiyat bilan yakunlandi. Ikkinchi taymda o'yin tempi pasaydi. Navbahor bosh murabbiyi Samvel Babayan hisobdan qoniqish hosil qilgani uchun o'zgarishlarni ertaroq amalga oshirdi. Urunov, Jokich va Abduxoliqov 60-chi daqiqada zaxiraga olindi va bu o'z-o'zidan o'yinga ta'sir ko'rsatdi. Uchrashuvdagi ustunlik sekin-astalik bilan qaldiroshlar tarafiga o'tdi. 75-chi daqiqada Bunyodkor bahsdagi yagona golini kiritdi. Abdurahmonovning qanotdan uzatgan to'pini Hakimov darvozaga to'g'rilab yubordi. Qolgan daqiqalarda ham mezbonlar hujum uyushtirdi. Ayrim vaziyatlarda Yusupov qutqargan bo'lsa, ba'zida Igor Ivanovichning paslarini golga aylantira oladigan sovuqqon hujumchi topilmadi. Tur murabbiyi sifatida Samvel Babayanni e'tirof etamiz. Samvel aka o'zining ehtiyotkor o'yinidan chekinib, Namangan xalqiga tarixiy g'alabani sovg'a qildi. Tur futbolchisi ham Navbahordan. Rossiyadagi omadsiz faoliyatdan so'ng Oston Urunov sekin-asta formasini tiklab olmoqda. Aynan uning harakatlari evaziga kecha Navbahor Bunyodkorni yirik hisobda mag'lub etdi. Tur goli. Bir o'yinda 6 gol urilgan bahsdan eng chiroylisini ajratib olish qiyin bo'lmadi. Urunovning Bunyodkor darvozasiga yo'llagan birinchi goli eng zo'ri deb topildi. Golga baho bering. Ushbu tarixiy g'alabadan keyin Navbahor birinchi o'ringa ko'tarilib oldi. Paxtakor esa bitta kam o'yin o'tkazgan holda ikkinchi pog'onada joylashgan. Superligamizning 11-chi turida 6 bahs bo'lib o'tdi. Quyidagi surat orqali turnir jadvali bilan tanishishingiz mumkin bo'ladi.